Bismillahirrohmanirrohim. Mana bu yoqqa qarab-chi. Shifo bo'lsin, xayrli bo'lsin. Olma sirkadan. Yo'q, xudo xohlasa shifo bo'ladi. Qani, Shifo ta'mini bo'ladi. aytasiz keyin. Xayrli bo'lsin oshqozonga ham. Bismillah. Uncha yomon emas ekan, men Yo'q, bu murabbosida bu turgan sari shirasi oshib boraveradi. Keyin e'tibor bering, shu tushgan joylari qizishi kerak. Oshqozonlaringiz hammasi Bunday yoyilib ketgan. Xuddi shuni. Ha, ana. Birinchi anaqasi shu zo'rmi, yaxshimi? Zo'r, zo'r, zo'r. Lekin zo'rligi ham mayli, agar yuzimdagi sepkillarimga, dog'larimga davo bo'lsa, ikkalangizga tilang tilagingizni deb haqiqatdan aytaman. Inshaalloh davo bo'ladi. Necha pul so'raysiz? Nima so'raysiz? Ahamiyati yo'q, mana shu so'rasangiz ham. Hech qachon kechirmaydi. Yo, u gap meni yerda emas. Akamga umuman gap yo'q. Да. Mukammal, Mukammal olma guruh. sirkasi hammaga tavsiya qilamiz. Mana tekin reklama qilyapman. Nima uchun? Chunki menga yoqdi, hech qachon tekin reklama qilmayman. Yoqqan narsani bepul yo'l yo'lakay ham bepul mana shunaqa reklama qilib boraveraman, tavsiya qilaman. Alloh rozi bo'lsin.